bugün Zonun tumani Dastavol shaharchasi hududida red tadbiri olib borilmoqda. Aynan ushbu red tadbirda e'tiborli jihat shundaki, bugungi kunda texnik ko'rikdan o'tmasdan hamda yaroqsiz holatda bo'lib, ammo foydalanishda bo'lgan transport vositalarini aniqlash bo'yicha red tadbirlari boshlandi. 15-iyunda Texpark o'tgan edi. Transport qaytish guvohnomasi almashtirgansiz. Texnik ko'rikka qayerga o'tirgansiz? Jizzax qayerda? Shuni bu yerda. Shahardagimi? Yo'q, chiqdim. Chiqib olmasdim. Va qanday o'tkazdi buni transport? Keyin bo'ldi, mana orqa lajura sinib ketdi. Ha, xo'p, bundan tashqari, keling transport stansiyasini ko'zdan kechiramiz birgalikda. Mana ko'rib turibsiz, to'g'rimi? Mana o'ynatishgan, seçishliklariga mana bu. Bu ishlamaydi ya. Transport stansiyasini sozlab, keyin ko'chada harakatlanish kerak. O'zingizda hayotingizda qolaversa boshqa harakat ishtirokchilarini rahmat so'layapsiz. Tegishli tartibda 2 dona davlat raqam belgisi yechib olinadi. Qo'lingizga davlatnoma beramiz. Ko'rsatib o'tilgan kamchiliklar bartaraf qilingandan so'ng davlat raqam belgisi qaytarib beriladi. Transport stansiyasi tashqi ko'rinishdan o'zingiz texnik soz deb o'ylaysizmi? Qabul qilar ekan-ku. Ichkari ariza tashib xulof qilganmiz. Siz 2018-yil men maoshimni yaqinda olganman-da, bu yotgan maoshim. Xo'p, nega siz foydalanib yuribsizmi transport? Yo'q, men yaqinda dokumentlarni yo'q, hozir mashinangiz uyda turibdimi hozir? Sizda harakat davomida turibdimi? Men ariza topshirganman qatl narsaga. Xo'p, demak, topshirib qo'ying. Qarang, 2018-yil aprel oyida so'nggi texnik ko'rik muddati tugagan. Demak, necha yil bo'lyapti? Salkam 4 yil bo'lyapti. 4 yildan beri dokument men yaqinda oldim. Mashin bugun haydab chiqqanman. Bugun haydamardim. Hozir nima qildingiz hozir? Harakat davomida to'xtatdingiz. Haydab kelyapman. To'g'ri. Men dokumentga topshirib qo'yganman. O'chir o'tirar ekan-ku yerda. Nimada turadi? O'chir qo'ylar ekan, o'chirda yozlar ekan. Sizni texnik ko'rikdan o'tkazish uchun qanaqa navbat bo'lishi mumkin? Mana o'zingizda Zomin tumanida bor, to'g'rimi? Diagnostika markazi ochilgan. Siz qancha bo'ldi transport stansiyasini olganingiz? Men dokument yaqinda qilganman. Yaqinda oldim. Demak, siz 4 yildan buyon texnik ko'rikdan o'tmayotgansiz, boshqa mashina yotganda bu uyda yotgan mashinasi. Ha, siz foydalanib chiqasizmi ko'chaga? Yo'q, mashina uyda yotgan, tushuntira olyapman menga sizga. Uyda yotgan bir mashina. Buni olyapman. Endi hamma dokument bitta texnik ko'rik apijat urilmagan, bitta shuni sizda ayb bo'libdi. Bitta shu. Ariza topshirib qo'yganmiz bu narsa. Hammasiga. Texnik ko'rikdan o'tkazish hech qanday ariza topshirib qo'yish shart emas. Borsak 15 minutda hal bo'ladi masalan. Nima buni? Texnik nosozligini ham ko'rish mumkin. Bu ko'rasiz, ol laboylaringiz umuman yorilib ketgan, bo'yoqlaringiz ko'chib ketgan, to'g'rimi? Pul bola shunday yasalgan, to'g'rimi? O'zingiz yaqinda yasalgan. Ha, mumkin emas ki bunday. To'g'ri. Hozir to'xtatganimizning sababi, xodimlar to'xtatgan sababi kuzatib turibmiz. Burilishda ham harakat xavfsizlik rahna solib burilyapti. O'zgarishsiz bo'lyapti. Ikkinchi tomondan mana ko'rishimiz mumkin, keling. To'xtatgandan keyin men haydayman. Ha, tirkamangiz ulangan joylarini qara endi. To'g'rimi? Bu harakat xavfsizligiga rahna soladimi? Agar chiqib ketsa, tirkamangiz mana umuman texnik talabga javob bermaydi. Bu mumkin emas bunday tirkamada boshqarish. To'g'rimi? To'g'ri. We'll be right back.
belgilangan tartibda texnik ko'rikdan o'tmaganligi uchun Ishlar vazirligining tegishli tartibda buyrug'iga asosan ikkita davlat taqim deysiz yechib olinib qo'lingizga davlatnoma beradi. Aniqlangan kamchiliklar bunday turing. Va tuzuk qismidagi hammasini bartaraf etib, ranglarni o'zini qayta ish guvohnomasidagi mosliga to'g'ri keltirgandan keyin soz deb xulosa berilsagina davlat taqim deysiz qaytarib beriladi. Bir oy oz kechamasa chirigan o'zi Yo'q, bilmayman. Bu daşta bor, zamir yo'nalishida harakatlanyapti. Peki küllük yolu varakası yok. Küllük varakası yok. Demek bu şu masumla çıkılan camiyat tomandan küllük kişi uydana mı utmayan transferistler? Teşhalatlarını kurduktan utmazlar. Tabi kurduktan utmazlar. Yol taş, dal yatımına şunlar mı görmektedir? Kandiye çorak uğurladı haydoçuk'a nispetten? Haydoçuk'a nispetten. Belirlenen tartıda Mamun'un konuksinin 135. vatası bu içe çorak görülüp transfer vasıtası vahinçalık yarım meydanına koyuladı. Ozmana yurt patrol hizmeti kodumu izohlar beryapti. Siz kullik yo'l varaqa olmasdan, kullik teshuvdan o'tmasdan yo'lovchi tashkilotma shug'ullanyapsiz ekan, to'g'rimi? Shunday ekan. A shuncha yo'lovchi ortiga nechta yo'lovchi bor avtobusda? Hozir 20 ta bor. 20 ta. 20 ta yo'lovchining hayoti sizning qo'lingizda, to'g'rimi? Siz transportda boshqa haydovchi bo'lganingiz. Qanday bunday mas'uliyatsizlik yo'l qo'yasiz? Qaysi ishga tegishli? Biz ruxsatnoma olsak Sonra Gavkar masada çıkmayın geliyor. Ben de size yolu olarak bir masada sizi uzlaşmışım. Biz yeni şartlama kıldık. Şunları yapıyoruz. Bazı buraya da yakın. Gelin.